bir yigit manga xat yozyapti shu xalqaro halk, e, e, ijtimoiy tarmoqlarda internetda turli kishilar bilan tanishib turamiz man bir qiz bilan tanishuvdim unga bir islomni tushuntirish maqsadida gaplar aytsam qabul qiluvdi shu ma'noda odob doirasida tanishib to'rganimizdan keyin u qiz manga mani e, demakki kelgan xabarlarni bir saralab bering o'zim bilmayman ko'payib ketdi degan ma'noda murojaat qildi keyin olib qarasam ko'pi u qizni aloqalari yigitlar bilan va beodobona aloqalar musulmonlarga to'g'ri kelmaydigan gap so'zlar ekan keyin u kishiga man qizga aytdim singlim bu beodoblikku uyat bo'lmaydimi desam ha internetda bo'laveradi deyishyaptiku şey degan gapni aytdi deydi yo'q unaqa emas internet bo'ladimi telefon bo'ladimi elektron pochta bo'ladimi yoki boshqa aloqa vositalari bo'ladimi uyali aloqa telefonlar bo'ladimi hammasida bo'ladigan muomalalar qilinadigan ishlar tirik holatdagi ko'zi ko'ziga tushib turgan holatdagi hukmga ega bo'ladi insonlarni o'zaro muloqotlari gap so'zlari muomalalarini ko'rib turgan olloh internetdagi muomalalarni ham ko'radi uyali aloqadagi muomalalarni ham ko'radi elektron pochtadagi muomalalarni ham ko'radi yani ana bu vositalar orqali qilingan har bir gunoh ish gap so'z xatti harakat yolg'onni albatta jazosi bo'ladi mana shu haqiqatlarni biz tushunishimiz kerak tushunmaganlarga tushuntirishimiz kerak turli tarafdan kelayotgan oshunaqa xabarlarni ham qabul qilib olib bir birimizga o'tkazishimiz shariatimizga to'g'ri kelmaydi bundan bir necha yil ilgari ikki uch yil ilgari bir qur'oni bi karimni behurmat qilgan qiz kalammushga aylanib qolibdi deb turlik o'sha e, kalamush shaklidagi insonni e, surati tarqatilgan edi unda ham biz aytgan edik bu soxta narsa odamlarni aldash uchun chiqarilgan narsa hozir imkonlar shu suratlarni videolarni montaj qilish imkoni bor beodob axloqsiz adam, odamlar shunaqa montajlar qilib odamlarga xuruj qilib agar manga falon so'm bermasang mana shu suratni sani nomingdan tarqatyboraman deganlar ham bor bularni hammasi jinoyat hisoblanadi oxiratda javob beradigan holat hisoblanadi shuning uchun bu narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak shu e'tibordan man yaqinda alloh subhana va taoloni yordami bilan ijtimoiy odoblar degan katta bir kitobni yozib bitirdim hozir diniy qo'mitada demak turibdi ular izn berib qolsa chop qilamiz shunda aynan shu elektron pochta kompyuter odobi elektron pochta odobi uyali aloqa odobi yo'l harakatlari va ulovlar odobi kabi eski kitoblarimizda yo'q ba'zi odoblarni ham qo'ldan kelganicha harakat qilib yozib tartibga solib tayyorladik inshaalloh ular chiqib qolsa o'qib hammamiz amal qilamiz va mana shu yangi vositalar bilan bo'layotgan aloqalarimizda ham yuksak islomiy madaniyatni odob axloqni insonga